sizni ruhiyatingiz ancha vest bosadi biznesingizda. E'tibor qilmaganmiz, masalan, qaysi biznesni olamiz? Restoran biznesini olaylik. O'zbekistonda yaxshi restoran biznes qilayotgan kim bor? Qaysi brend bor? Rayhon bor ekan, yana? Evs fast food. Xo'p, qanotchi, bursa, va hokazo. Adana kebab qo'shib qo'yaylik. Xo'p, nimaga ular zo'r yurityapti? Restoran ochib tanishlari bankrot bo'lganda bo'lsa qo'lini ko'tarsin deb tashlaydi. Bormi shunaqa? Xo'p, ko'p ekan. Nimaga ular bankrot bo'lyapti? Vaholanki tikiladigan pul odatda o'xshash bo'ladi restoran ochayotganda. Sharoit o'xshash bo'ladi. Keladigan xo'randalar o'sha odam, o'sha odamda. Nimaga o'xshamaydi desiz, ko'proq biznes egasiga taalluqli bo'ladi narsa. Yo kelayotgan pul oqimini to'g'ri sarflay olmaydi, yo bo'lmasa to'g'ri marketing strategiyasi qila olmaydi, sotuv qila olmaydi, sotuv qilsa pul ishlata olmaydi. Xullas, qalam gap ko'p ketdi. Aylanib-aylanib kelsa, gap tizimga bog'lanyapti. Tizim nimaga bog'liq desa, egasiga bog'liq bo'lyapti. O'shaning uchun egasi, biznes egasi siz ekansiz, siz haqingizda ko'proq gaplashishimiz kerak avval boshda. Keyin ikkinchi qadamga o'tamiz. Xo'p, demak, keyingi savolimiz ega vasi bergandik, bir oylik daromadingizni bir haftada topib kelasiz deb. Buni yakshanba kuni podrobni so'raymiz. Lekin harakat qilib, yo uji topib qo'yganlar bormi? Yo bo'lmasa yarmini normallik topib qo'yganlar bormi? Umuman bu narsani shu chorshanbagacha topishini kutmasdan topib qo'yganlar bor. Qo'l ko'tarsin-da menga bir detektiv fikr eshitaylik. 1ta, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta, 6ta. Bo'ldi. Xo'p, mana shu yerdan boshlaylik. Hozir shoshmang. Sizlar u yoqqa chopmang, o'rtada turinglar. Bu yerdan borish oson-da. Assalomu alaykum ustozlar. Alaykum assalom. Xo'p. Men bu vazifani bitta sizni aniqingizda nimadan ta'sirlanib boshladim. Nimaki uyda nima ortiqcha narsa bo'lsa, o'sha narsani sotish bilan boshladim. Ya'niki tezroq erishish uchun. Uyda mana bitta narsam bor edi. Bemalol aytib beraman. Qo'lyozma Qur'on bor edi, o'zim yozganim. O'sha narsani sota olmay qiynalib, to'g'rog'i yaxshi xabsalik qilmayapti dedim. Ha. Kecha mana kechqurun kecha Zoomga ulana olmadim. O'sha paytda Qozog'iston bilan bitta odam bilan shu narsani kelishib, oxiri to'xtam bitta aniq narxga kelishib, o'sha narsani sotdim uje. Ya'ni Qur'onni sotdim. Qo'lyozma Qur'onimni sotdim. O'zingiz yozgansiz? Kimdandir qolmagan merosga. O'z kasbingizmiz, yozib sotib turasizmi yo? O'zi xattotman. Ha, o'zi xattotmiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi. 3ta Qur'on yozganman. Birinchi Qur'onim hali ham turgan edi. Ha, bu narsani? Ha, tushunadim. Sotdim. Aha. Haliga 1 oylikdan uje 6 oylikisiniki hal bo'ldi, Xudo xolisa. Oo, zo'r ekan. Aka, hozir ko'pchilik xattot bo'lgisi kelib ketdi. Agar konfidensial ma'lumot bo'lmasa, qanchaga sotgansiz, qiziqishyapti odamlar. 6000 ga sotdim. 6000 dollarga yaxshi qoy. Endi men sizga boshqa savol beraman. Bu Qur'oni Karim qachon yozgandingiz? 10 yilcha bo'ldi. Bu birinchi yozganimda, undan keyin ikkita yozganman. Aha. Uni 5 yil davomida yozganman. Buni u zakazga yozilgan edi, 2 yil oldin tugagan. Egzi kitoblari. Biri birinchi yozganim, u hali ham turgan edi. Bitmagan holatda turgan edi. Qancha payt sota olmagandingiz uni? Uni sotishga qattiq kirishmaganman. Nimaga kirishmagansiz? U anaqa deb o'zimga qabul qilardim-da, u men uchun birinchi yozganim, ya'ni aziz anaqam, birinchi ishim deb xuddi o'zim uchun antikvardek olib qo'yishga harakat qilardim. Xo'p. Lekin hozir menda boshqa bitta katta maqsad tug'ilgan. Dunyodagi eng qimmat Qur'onni yozish maqsadi tug'ilgan. O'shaning uchun bu narsa o'zi sotishga tayyor bo'lib qoldim. Eng qimmat Qur'on Karim nima bilan yozmoqchi? Tilla bilan yozmoqchi. Tilla bilan yozmoqchi. Ey, mashallah, yetkizsin royo. Rahmat. Va Guinness-ga kiring. Bizdan ham chiqsin. Rahmat.